To'g'risini aytsam, Selena Gomez bunaqa идеальный atir chiqazadi deb o'ylamaganman. Losyoni ham shunaqa yumshoq badaniylarga yotadi. Ayniqsa, mana bunaqa щётка заказ qildim скраб uchun. Скраб qilganinglarda badanga mana shu bilan yaxshilab ishqalab yuvsanglar, o'sha тело dagi, endi hammani terisi har xil, yumshashida, sellyulit, har xil narsalar ketib, silliq bo'lishida zo'r yordam beradi. Bu bor ularni magazinlarida. Eng asosiysi, man melatonin bulardan заказ qilib, o'zim mana shuni kutganman. Bu kechqurun o'sha uxlolmaydiganlar uchun. Man uxlolmayotgandim, lekin hozir 10da yesam ham, 11da yesam ham, 15 minutda uxlatib qo'yadi. Ertalab tursanglar, бодрый turasizlar, hech qanaqani uyqusirab yurmaysizlar, judayam zo'r. И marmelad ko'rinishida bo'ladida bu. Bunaqa dori bir nimalarni yoqtirmaydiganlar uchun mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi, mazasi ham zo'r. Xullas, Komilopamda juda идеальный narsalar bor. Hamma eng original narsalarimni Komilopamdan olaman, mana.